Assalomu alaykum hammaga. Mana yana bitta maydon. Imtihon markazi bilan bir xil. Startdan boshlaymiz, обзор. Startda to'xtaymiz. Mana shu yerda kamar, hamma narsa, xavfsizlik kamarlarini to'g'irlab olamiz. Боковой larni tekshirib to'g'irlab olasizlar. Burilish ishorasini chapga yoqib boshlaymiz. 16 minut daqiqa beradi. Orqa balon start chizig'idan o'tganda o'chiramiz. Ikkinchi mashqimiz piyodalar o'tish joyi. To'xtash chizig'idan 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaysiz. 3 sekund turib harakatni boshlaymiz. Uchinchi mashqimiz tik balandlik 12 foizli. Bu yerda ham to'xtash chizig'idan 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaymiz. 3 sekund turasizlar. Orqaga ketib qolmasdan harakatlanish kerak. Yaxshi. 30 santimetrgacha ketib qolsak, orqaga 20 ball jarima, 30 dan oshib ketsa 100 ball. Tushishinglar bilan burilish chapga bo'ladi. Birinchi burilishdan keyin CD chapga bo'ladi, kirib ketmanglar, keyingi ko'chaga kirasizlar. Mana bu chiziqqa yaqinroq kelib burilasizlar. Yoninglarda CD yo'nalish bo'ladi. To'rtinchi mashqimiz xavfli burilishlar. Sariq nazorat chizig'ini bosib qo'ysak 20 ball jarima, oqi 100 ball. Bu yerda sekin mana bu боковой chizig'idan o'tganda burilasiz. Yaxshi. O'rtaga to'g'irlaymiz. Xohlasanglar to'g'ridagi chiziqqa yaqin kelib yoki mana боковой chizuvdan o'tganda buraverasizlar. Yaxshi. Bu yog'i zo'r. Harakat o'ngga. Tartibga solingan chorraha keyingi mashqimiz, 5-mashq. Svetoforga ishorasi qizil ekan. Bu yerda ham 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaymiz. Agar 1 metrdan uzoq to'xtasanglar 5 ball jarima, nomeri, tumshug'i, bamferi chiqsa, oq chiziqqa 100 jarima ball. Harakat to'g'riga ekan, birinchi chorraha. Yashil ishora yonganda harakatni boshlaymiz. Keyingi mashqimiz 6-mashq ilon izi bo'ladi. Yashil ishoraga yuramiz. Belgiga ahamiyat beringlar, harakat o'ngga ekan. Mana shu yerda eslab qolamiz. Yerda yotiq chiziqlar ham bo'ladi. B toifa o'ngga degan, marhamat. B toifa birinchi kirishga ekan. Narigisi CD bo'ladi. Adashtirib qo'ymanglar. Ilon izi xavfli burilishlar 6-mashq. Sariq nazorat chizig'ini bosib qo'ysak 20 ball jarima, oqi 100. 2 minut beradi bu mashqimizga. Ulgurmasak 2 minut ichida qaytaramiz. 15 jarima bali beradi. Mana bu devorga yaqin yursanglar, bu yog'inglar bosmaydi. Mana bunga yaqin kengroq burilib chiqasizlar. Bu yerda yo'l beramiz agar грузовой chiqib qolsa. Tartibga solingan chorraha, ikkinchi chorraha. Harakat to'g'riga ekan. Qizil ishoraga kelyapmiz, taqiqlovchi. 1 metrdan ko'p bo'lgan masofada to'xtasak 5 ball jarima. Hozir yaxshi. Mana shu chorrahalarda belgiga ahamiyat beringlar. Harakat to'g'ri ketyapti. Keyingi mashqimiz hovliga kirish va qayrilib olish mashqi. Imtihon markazida ham birinchisi yuk avtomobil, avtobuslar o'ngga boradi. Kirmaysizlar, unga kirib ketsak 100 ball jarima. Keyingisi грузовой avtobus to'g'riga deganiga kiraveramiz. Bo'sh bo'lsa, bo'sh ekan. Kiramiz bunga. Band bo'lsa orqada ikkita bo'ladi, o'shanisiga olib kirasiz. Bu yerda iloji boricha o'rtaroqda kiringlar. Nimaga o'rtaroqda? Mana bu yoq tomon bosib qo'ymasligi uchun kirayotgan. Sariq chiziqqa yaqinroq kelasizlar bu yerda iloji boricha. Lekin tumshug'i chiqib ketmasin. Orqaga harakatlanamiz, mana bu garajga kirmoqchimiz. Sekin bu yerda oldi orqa qilsa bo'ladi agar sig'mayotgan bo'lsa. Bu yoq tomonimiz yaxshi. Oldimiz yaxshi. Bu yoqqa qaratamiz. Yaxshi. Tekis bo'lganda to'xtaymiz. To'g'riga qarasanglar, tekis bo'lganda to'xtaysiz. Rulni to'g'irlab, orqa balonimiz oq platformani ustiga chiqishi kerak, qalin chizuvni ustiga. Marhamat. Agar bosmasdan chiqib ketsanglar, jarima 20 ball. Bu mashqimizga ham 2 minut beradi. Ulgurmasak 15 jarima ballini beradi. Chiqib ketamiz endi. Боковой chizuvdan o'tadi burasini. Боковой chizuvdan o'tdi, ozgina buraverasiz. Harakat o'ngga ekan, bu yoqda chapda transport vositalari kelayotgan bo'lsa, yo'l beramiz. O'ngga yuramiz. Mana shu chiziqqa yaqin kattaroq burilsanglar, bu yoq tomoninglar ochilib keladi. Endi orqaga burilganinglarda orqa tomonida ham ikkita парковка mashqi bo'ladi. Kirib ketmaymiz, chunki boshidagida bajardik biz. Mana yuk avtomobil, avtobus to'g'riga bitta garajimiz. Mana yana bitta garajimiz, yuk avtomobil, avtobus to'g'riga kirib ketmaymiz. Naryoqda bajardik. Endi chorrahaga chiqyapmiz, tartibga solingan chorraha. Mana bu chiziqqa yaqin kelasizlar, buraverasizlar. Mana shu chorrahani eslab qolamiz. Chapga deyapti. Ko'pchilik shu yerda to'g'riga o'tib ketadi. Miltillab miltillab qoldi svetofor, mumkin emas. Bu yerda ham to'xtash chizig'ini oldida 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaymiz. Belgiga yana diqqatinglarni chorlayman, marhamat, chapga ekan. Bu yerda burilish ishorasini yoqasizlar. Yoqmasanglar jarima 5 ball. Shu chorrahani eslab qolinglar, iltimos, ko'pchilik to'g'riga o'tib ketib qoladi. Yashil ishorada yuramiz. Hozircha qizil. Narigi chorrahadagi svetoforga ahamiyat bersanglar ham bo'ladi. Imtihonda bor shu. Yashil yondi, harakatni davom ettiramiz. To'g'rida transport vositalari bo'lsa, o'rtaga chiqib yo'l beramiz. Грузовой bo'lishi mumkin, avtobus yoki B toifada Cobaltlar topshirayotgan bo'lishi mumkin. Endi temir yo'l kesishmasi kelyapmiz. Tartibga solinmagan temir yo'l kesishmasi. Bu yerda ham stop znak oldi, majburmiz to'xtashga. To'xtash chizig'ini oldida 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaymiz. Yaxshi. 3 sekund turamiz. Keyingi mashqimiz tezlanish bo'lagi. Tezlanish bo'lagida talabi kirib olgandan keyin tezlikni oshiramiz. 20 dan oshirsak bo'ldi, 40 dan oshib ketmasa bo'ldi. Mana kirdinglarmi, уже oshiraversanglar bo'ladi. Oshirib ikkinchi uzatmaga olasizlar. Mana chap qo'ldagi uchburchak orolchada o'tasiz. Endi uzatmani birga qaytaramiz. Agar mana belgigacha ulgurmasanglar birga qaytarishga 25 ball jarima. Keyingi mashqimiz falokat sababli to'xtash, аварийная zona kelyapmiz. Mana shu burchakdan boshlab mana shu yo'lni oxirigacha xohlagan joyida beradi. Men bu yerda og'zaki beraman, u yerda mashinada. Аварийный holat to'xtaymiz. Sirena ishlaydi. Vev, vev, vev qilib. 3-4 sekundda o'chadi. Avariykani o'chirasizlar, keyin harakatda davom ettirasizlar. Oxiri 11-mashqqa kelyapmiz, yollama парковка mashqi. 3 ta парковка bo'ladi mana. Bitta, ikkita va boshida uchinchisi. O'rtadagiga olib borsanglar qulay bo'ladi. O'rtadagiga olib boramiz. Mana uzuq chizuvni ham bosib qo'ymaysizlar, 100 ball jarima beradi. Saruni bossangiz, oldi ballon bilan. Iloji boricha bu yerda o'rtada ozgina o'nroq kirasizlar. O'rtadagi garajni tanladik. Боковой lardan ko'rinadi orqa ballonimiz oq chizuvni oldiga kelgani. Yaqinroq keldik, endi boshlaymiz. Rul garaj tomonga buramiz oxirigacha. Bu yoqqa qaratamiz. Mana ballonga qarang. Ichkari burchak ko'ringanda to'xtaysizlar. Oq burchak, bu sariq birinchi burchak. Yana yuraveramiz. Oq burchak ko'ringanda to'xtaymiz. 2 minut beradi bu mashqimizga. Ulgurmasak 15 ball jarima. Oq burchak ko'rindi. Rulni to'g'irlab, to'g'ri endi sariq chizuvni orqa ballonimiz bossin. Bosdi. Endi rulni chapga burasizlar oxirigacha. Bu боковойga qarab ishlaysizlar. Maqsad ikkita orqa va oldi o'ng ballonlarimiz oq chizuvni ustiga, oq platformani ustiga chiqishi kerak. Yaxshi, bo'ldi. Sariq nazorat chizig'ini bosib qo'ymasin. Chiqib ketamiz endi. Oxiri chorraha, tartibga solingan chorraha. Yana eslataman, chorrahalarda belgiga ahamiyat beringlar. Buyuruvchi belgi qat ketsa, o'sha yerga yuramiz. Bu yerda ham to'xtash chizig'ini oldida to'xtaymiz, taqiqlovchi svetofor ishorasiga. 1 metrdan ko'p bo'lmagan masofada to'xtaymiz. Belgiga qarab qo'yamiz. Erinmanglar, ming yodlab olgan bo'lsanglar ham yo'nalishni belgidan so'ranglar. Hayajonda yo'qolib qoladi o'sha xotira deyiladi yo'linglar. Svetofor yashil. Поворот ni yoqdik. Burilish ishorasini o'ngga. Mana endi o'ngga, oxiri chalg'iydigan joyimiz. CD yo'nalishga kirib ketmaysizlar. Oxiri chorrahadan o'ngga yurganda birinchi ko'cha CD. Nimaga? Ular ham yollama парковка mashqini bajaradi. Mana. Biz narigisiga kiramiz. Kirib olamiz, rulni to'g'irlaymiz, tekis qilib olamiz. Keyin burilish ishorasini oxirida o'ngga yoqasiz. Bu man harakatni tugatyapman degani, finishdan to'liq o'tamiz. To'rtta joyda burilish ishorasi yoqish shart. Chapga startda, uchinchi, to'rtinchi chorraha va oxiri finishda o'ngga. Hop, ma'lumotimiz foydali deb bilamiz. Kimga kerak bo'lsa, yetkazib qo'yinglar, erinmasdan oxirigacha ko'ringlar, foyda beradi. Rahmat hammanglarga, sog' bo'linglar.